Shu payt ham his edim, e. Tualet ham yerda ammasinikida joylashganda posh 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 posh. Bormi? Salomat oling. Qaytib ham ketdi. Mahmudov? Mahmudov, yaxshimisan? Ye, domla, keling. Assalomu alaykum ustoz. Mahmudov, bugun qorovul ekansan. Bitta o'zing qo'rqmagin deb sherigga keldim. Buni ushlab tur. Hojatga o'tib kelay. Bo'pti. Qaraganda. Vo jo'ra. Jo'ra, yaxshimisan? Nodir ustoz bugun o'tib qolibdilar. Ertalab tansiyaga o'tib kelamiz. Domla men bilan u. Hozir hazilni paytimi? Bo'pti, boshqalarga ham telefon qilishim kerak. Mahmudov, kim bilan gaplashyapsan? Endi xafa bo'lmaysan, Mahmudov, darsda bolalarga baqirib o'rganib qolibman. Chiq o'tiram demaysan, chiq. Senga nimadirlar olib keluvdim. Ha, raya suvi, har xil ta'mlari bor. Senga yoqadi deb qo'n ta'mlisini oldim. Anjandan chiqadi. Domla men ham Anjandan chiqqanman. Lekin ertaga peshinga chiqmasam bo'ldi-da domla. Hashalarim rosa ko'p ekan, oyog'imni ham mamatala qilib tashladi. Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Ustoz oyog'ingiz tuyog'mi? Qanaqa tuyoq? Jundor odam, mani bilasan. Ey, hojatga chiqib kelay. Qo'y ya, qayerga ketyapsan? Yaxshiyam tushib ekan. Qo'yag'im chiqib qoldi. E shu zormanda o'lgurdi, qaytib ichsam it o'le. Mahmudov uvol qilingan shuni hozir maza qilib ichardi-ku. Onangni emgir. Aa!